Salam az dostlar, Doktor Shohrux. Bugün sizler bilan palapart jinsi aloqadan keyin 2-3 gün o'tgach erkaklarda kuzatiladigan yiringli oqma, ya'ni gonoreya kasalligi haqida gaplashamiz. Gonoreya kasalligi o'zi nima? Gonoreya kasalligi diploid to'plamiga ega bo'lgan gonokok bakteriyasidan kelib chiqadigan kasallik hisoblanadi. U erkaklik jinsi olatini, uchini, o'rta qismini va prostata bezini zararlaydi. Kasallikni yuqish yo'llari haqida aytib o'taman. Kasallik yuqish yo'llari birinchisi jinsiy aloqa. Jinsiy aloqa vaginal suyuqlik yoki rektal suyuqlik yoki sperma suyuqlik orqali yuqadi. Ikkinchisi noto'g'ri gigiyena. Ya'ni birorta odamni ich kiyimdan foydalanish, birorta odamni sochiqidan foydalanish orqali yuqadi. Bu qanaqa yuqish mumkin? Ya'ni shaxsiy gigiyena rioya qilmaslik orqali. Gonoreya kasalligiga chalingan inson cho'milib chiqib, o'sha sochiqiga artingan bo'lsa, o'sha sperma suyuqligi sochiqqa tegib, nam sharoitda turgan bo'lsa, nam muhitda gonoreya bir haftagacha saqlanib turishi mumkin. Ya'ni birorta odam sochiqdan, kasal odam sochiqdan foydalangan sog'lomini yuqtirib qo'yishi mumkin. Endilikda alomatlari haqida aytib o'taman. Kasallik alomatlari haqida gaplashamiz. Kasallik alomatlari birinchisi jinsiy olat uchi qizaradi, shishadi. Ikkinchisi o'sha ko'p sarg'ish, oqish yiringli ajitmalar kela boshlaydi. O'zi kasallikda 3 ta bosqichi bo'ladi. Birinchisi yangi so'zak, ikkinchisi surunkali, uchinchisi yashirin so'zak. Yangi so'zak ham 3 ga bo'linadi. Buni aytib o'taman hozir. Surunkali so'zak agar kasallik 2 oy davomida davolanmasa, surunkali bosqichga o'tib ketadi. Surunkali bosqichda har doim o'sha suyuqlik kelib turaveradi. O'sha erkak organizmi, erkak jinsiy olatida suyuqlik kelib turaveradi, yiring. Yashirin davrda ko'proq ayollarda bo'ladi, chunki ayollarga gonoreya yuqish kam. 8-14 yoshli atrofda ayollarga yuqadi gonoreya. Undan tepa yoshdagi ayollarga gonoreya yuqmaydi. U boshqa kasallik bo'lishi mumkin, agar vaginal videlleniya kelayotgan bo'lsa. O'sha ayollar gonoreya gonokok bakteriyasini yashirin davrini olib yurishga, ya'ni o'ziga tashuvchan bo'lib yurishga xizmat qiladi. Endi o'tkir, ya'ni yangi so'zak davrini aytib o'taman. Yangi so'zak davri shu jinsiy aloqa bo'lgandan keyin, o'sha 3-4 kun o'tgandan keyin boshlanadi erkaklarda. Unda 3 ta shakli bor. O'tkir, o'tkir osti va torpid shakli bo'ladi. O'tkir shaklida hozir simptomlarni aytib o'taman. Birinchisi o'sha jinsiy olat uchi qizaradi. Ikkinchisi shish paydo bo'ladi. Uchinchisi qichishadi, achishadi. 4-tinchisi o'sha sarg'ish, yashil, yiring ajitma kela boshlaydi. Shu 4 ta simptom bo'ldimi, o'sha gonoreya chalinganlik belgisi. Endi o'tkir osti va torpid shakllari ham bor. O'sha ikkala shaklda ham birinchi aytib o'tgan simptomlarimni sal pastroq darajada kuzatiladi. Ya'ni ozroq jinsiy olat uchi qizaradi, ozroq qichishadi. Keyin yiringli ajitma ertalab kela boshlaydi, faqat ertalab keladi torpid shaklda. Bu degani nima degani? O'sha gonoreya gonokok bakteriyasi jinsiy olat uchiga o'sha yopishdi. Agar davolanmaymiz, agar birorta kasal odam davolanmasa, u o'rta qismga o'tadi, siydik yo'lini va prostata beziga yetib boradi. Prostata bezini qanday nima desam bo'ladi? Prostata bezini qanday kasal qilishi mumkin? Buni asoratlar haqida aytib o'taman. Asoratlar degan darajaga kelyapti. Kasallik diagnostikasi haqida gaplashamiz. Gonokok bakteriyasi aniqlash uchun o'sha gonoreyaga chalingan insonni yiringli ajitmasidan mikroskop orqali tekshirilganda diploid to'plamli gonokok bakteriyalar aniqlanadi. Shunga qarab tashxis qo'yamiz. Asoratlar haqida gaplashamiz. Asoratlari. Asoratda moyakni zararlashi mumkin, prostatani zararlashi mumkin, siydik qopini zararlashi mumkin, keyin siydik yo'lini zararlashi mumkin, har xil asoratlari bor.
arxit bo'lishi mumkin, mayakni yallash keltirib chiqadigan kasallik bo'ladi. Bunda o'sha sperma o'zi umuman o'lik chiqadi. Keyin o'sha jinsiy aloqa bo'lgandan keyin kasallikka chalingandan keyin o'sha davolanmadi, surunkali bosqichga o'tib ketgan bemorlar bo'lsa, prostatani juda ham katta zararlaydi o'sha gonokok bakteriyasi. Chunki u birinchi uchiga bo'ladi, davolanmasga o'rta qismiga o'tadi, keyin prostataga o'tadi. Prostataga follikulyar prostatit, kataral prostatit keltirib chiqarishi mumkin. Bundami bo'ladi? Mayak sistemasidan sperma prostata yo'liga tushgan payti prostatadan o'zi prostata bezi erkaklik bezi hisoblanadi. Ya'ni erkaklik sezuvchanlik nimasam bo'ladi, erkak qiladigan bezi hisoblanadi. Ham sezuvchanligini oshiradi jinsiy aloqada, ham o'sha sperma chiqishiga yordam beradigan mushaklari bor. Agar prostata ishlamasa erkakda, o'sha erkaklik degan maqomini olib tashlasa ham bo'ladi. Prostata agar yallangan bo'lsa, o'sha masalan gonoreya davolanmadi, follikulyar yoki kataral prostata bo'ldi, prostata o'zidan suyuqlik ajratib chiqaradi, kelayotgan spermani 50%ini o'ldiraveradi, ya'ni 50% sperma o'lik chiqadi. Ko'pchilik qadimgi zamonlarda agar gonoreyaga chalingan insonlar bo'lsa, bu endi farzand ko'rmaydi aytgan, to'g'ri shunaqa bo'ladi. Birinchidan suyuqlik quyuq chiqmas, suyuq chiqadi, ya'ni o'sha urug'lanayotgan payti sperma bachadonda o'tib tuxumcha yetib borolmaydi. Ikkinchidan yarim 100% sperma tirik chiqsa, o'shani 50%ini o'ldirib yuboradi. Urug'lanish uchun 55% spermazoid tirik bo'lishi kerak. Davosini aytib o'taman. Davosi antibiotik terapiya, immun ko'taruvchi dorilar va vitaminlar bilan davolanadi. Bemalol menga yozsanglar, o'sha yordam beraman. Qanaqa lechina qilishdan, nima qilishdan aytib o'taman yoki kimga ko'ringan borishni aytib o'taman. Profilaktikasini aytib o'taman. Profilaktikasida prezervativdan foydalaning har doim, chunki ayol kishiga ham, erkak kishiga ham gonoreya bakteriyasi yuqmaydi, ya'ni gonoreya bo'lmaydi. Agar birorta qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, Telegram nomerimni yozib qoldiraman. O'shanga bog'laninglar, WhatsApp nomerimga yozib WhatsAppga ham bog'lasangiz bo'ladi. Faqat telefon birdan telefon qilmanglar, telefon qilgan paytda ko'tarmasligim mumkin. Ko'rishguncha xayr, podpiska, like bosib qo'yinglar.